Alaykum, aziz do'stlar, sizlar bilan bugun GMX Uz va Jigarello. Bu bilan kambag'al va boy videosini olganmiz. Yana parkurdan o'tganmiz. Yana kimni qaysidan o'tgandik? Salomlashib qo'y avval. Hammaga salom, sizlar bilan Jigarello. Qayerga ketding, men aka? Jigarello. Bugun uylar jangi olamiz. Orqada turgan ko'rasizlar, mana devor. U nariya tomon. Unga bu mash tomon menga. Давай. Давай, bloklarni Boshladik. Mana u tepaga chiqib oldi. Agar qaragan shu bo'ptimi? Oy, men qara, hozir qara olmayman, chunki meni ham ko'rmay tur hali. Agar qaragan ki o'ti. Bo'ptimi? Obunasi bu like'ni ko'proq beringlar. Cho'chqa qandaysan? Men videomga obuna bo'lganmisan? Yo'q. Nima ob bo'lmagansan? Bo'lmabdi, men aka o'ltirmasin. Bo'lmagan, men ham aytdim. Ye, cho'chqa. Tashavar. Давай, давай. Bu eski Minecraft topolmadik, yangi Minecraftlar. Topdik, ulashmadi. Hech tortilmadi ham keyin. Ashuncha megabayt sovurdik osmonga. Keyin mana shu Minecraft topdik. Yo'q. Agar shu Minecraft hali boshlaganimiz yo'q, nima boshlavarding, jinni? Hali boshlagan. Bo'pti, bo'pti, boshlading deysan. Bo'z. Quradigan blokni ko'rib qoldik. Eshigini. Ha, nima bo'pti, sen qanday uy qurishing bo'lmadimi? Давай, to'xta, ketdik tepaga, osmonga chiq. Mon tepaga. Va uni otadigan qilaylik qog'oz, nomini yozib qo'yamiz. Matilla Paqa. Tepada nima deyatganding? Uni qog'oz otadigan qilamiz, nima tishlashini qo'yamiz. Qog'oz otadiganmi? Otadigan bor. Ha, давай. Hozir, bolalar. Ha, mana bo'ldi. Tayyor qilib oldik. Давай. Men Tosh. To'xta, yo'q, sen tosh qaychi qog'oz o'ynaymiz. Kim yutsa, shu yezadi birinchi bo'lib. Keyin yutqizgan keyingisi yezadi. Hani tosh, qaychi, qog'oz. Yutqiz. Ne, bo'pti, ketdi. Давай, es, nima tushar ekan. Lekin men olaman. Qaytar bu yoqqa, nima tushdi, bo'pti. Ayt. Portalli uy. Yo, portalli uy quramiz. O'sha, ko'r. Ber. Ye, tushmayapti qo'limga. Tu, tanziti deb. O'sha, ko'r. Berchi, berchi. Portalli uy ekan. Endi buni tashlab beramiz. Kerak emas bu. Men ham tashlab olay tosh qaychi qog'ozlarni. Qoch. Lekin menga tosh kerak. Qaychi kerak emas. Nima, portalli uy? Yo'q, nari yoqqa. Nima ko'chirasan mendan sen? Qo'yvatsa hammasi seni aybing bo'ladi, men yutqizsam. Yo'qol deyapman. Kerak narsani olib oldim. Давай, ketdik. Video boshlandi yana. Ket, ket, ket. Jim sen, u jim o'tir, tushundingmi? Давай, ket, obsidianli uy. Mana like va obunadan bosib qo'yinglar. Bugun 3 ta uy quramiz, 3 ta uy. 3 ta. Mahinchi yetadi, nima deysizlar? Sizlar baholaysizlar, aytib qo'ying. Sizlardan boshqa kim baholaydi? Meniki zo'rroq chiqadi. Ko'ramiz. Ko'ramiz-da. Ketdi, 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 ketdi. U yoqqa ketdi, bu yoqqa ketdi. Bu yoqqa, bu yoqqa, u yoqqa, bu yoqqa. Meniki zo'r chiqadi. Mana bu sherigimizni, bu Jigarello'mizni kanalini ekran chiqarib qo'yapman. Shunga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar, yig'laydi unda. Ha, yig'laydi. Buni maqsadi 50 ta bo'lish, yo 50 ta bo'lib bo'lding. Yo'q, 38 ta. 38 ta bo'libdi. 50 ta bo'lish buni maqsad. 50 ta bo'lsa, men buni iftorlikka taklif qilmayman. Просто taklif qilasan. Yo'q. Iftorlik qilib beraman, qilib beraman, qilib ber. Iftorlikka ketaman bir soatga uxlab. Kechqurunchim yomon asab ketaydi, bolalar. Ye, nima qilyapsan? Yeyman aslida. Kasopat, men seni ko'ryapman. Ye! Qaramanglar. 18 ga kirmaganlar qaramanglar. Nima? Ye, ye, yarim. Давай, ufla. Yarmi yo'q. Ufla. Ufla, ufla bo'l. Bir yil degan uxlanma. Bo'ldi, ertalab tushdi va nihoyat uylar quramiz. Qarasang o'ltiraman, men tomonga qarasang. 8 kirevatim bu. Yo'qol, qarama, iflos. Qaragancha o'tdi deganmiz. Men Ro'zaman. Ro'za dollar oldida qaram gaplashib. Ha, ro'zalar bo'lsa komment yozib ketinglar, bolalar. Men ro'zaman, men ro'zaman, lekin men ro'za emasman, bolalar. Hurmatli ko'zi. Men chala nima edi? Chala Messi. Yo'q, chala. Sen chaladan ham do'st. Nima edi? Chulla chuppamidi, nima edi? Chupla, chala, yo'q, chupla chuppamidi? Ana shunaqa. Chapala chupa. Давай uyni quramiz. Bo'ldi, bolalar, man tomini, yo'q, tomini emas, devorini qurib bo'lgandan keyin videoda yoqaman yana. Mana nihoyat, bolalar, qurib bo'ldim. Videoni boshladik. Biz ham ancha oldin boshlaganmiz. Yo'q, boshlaganim, yoqdim videoni. Yana. Tomni quramiz endi. Nimaga ayni qilmadim aytaymi? Chunki endi ayni qilaman. Ha, voy o'g'ri. Ketdi, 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 ketdi. Video yana boshlandi. Tomni qurib уже bitirdim. Nimaga har doim, nimaga ko'p anaqa video to'xtatib yana qaytadan qilyapsiz, a? To'xtatib yana boshlab, to'xtatib yana boshlab. Chunki ovoz eshitiladi. Nimaga? Evet. Ye, to'g'ri jo'mabman men. Milyon marta bizi to'g'rilayapti. Voy, o'l, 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 o'lib ket. Gumzor bo'lib ket. Nimaga men qilishda oldim aytayim, chunki men uni basharasi solib kelaman deb, hazillasizmi? Bo'ldinglar. Sigir, cho'chka, bunaqalar, bunaqalar kelib asabiyat deyapti. Mangiras ovozini o'chirib qo'ydi, nimaga ovoz chiqmayapti deb o'ylamanglar. Mangiras ovozini o'chirib qo'ygan. Mangiras ovoz o'chirib qo'ydimda, ovozini nol qildim. Mana bolalar, qaranglar, ancha zo'r. Aqlli bo'laman-da. Aqlliligini boshingga. Ko'ryapsizlarmi, bola? Aytib qo'ysam, mo bilib oladi-da nimaligini. Bilib oldim. Nima? Oyog'ini osmonga chiqib portalli uy. Portalli uyligini 100% bilaman-de. Usta portalli uy, ma Давай maykan qo'yamiz. Hamma yoq zo'r bo'lishi kerak, bolalar. 2 yillik azobni bajaraman hozir. 2 yillik azob. Bu azobda azobi. Nima qo'ylaysan, iflos? Bo'lyapman aka. Ha. Men sigir Sigir. Men sigirman bilsa. Iye. Men SS. O'zini maqtayapti, qaranglar, bolalar. Men sigirga aylandim. Ye, kirovatim turibdi, sindirmabsan a? Iflos, nima qarayapsan? Yarim yo'lda turibdi kirovatim. Qarama deyapman. Obunachilar, Qarama. Prikol qilyapman men. O'zi aslida Men yana minut tukkasi qarayapman. Deb aldayman, hurmatli. Oyog'i osmondan bo'lgan portalli qurayotganini ham bilaman. Yo'q, eshikka joy qoldi. Eshikka joy qoldi, hurmatli. Mazonni aytdi. Demak, endi Xo'sh. Shunchalik uzoq vaqt quradigan. Bolalar, bu video 20 minut bo'lsa kerak. 90 sekund ham bo'lmaydi. 8 minut bo'ldi. Har bitta uy qurib bo'lganimiz ham 20 minut ham bo'lsa kerak. Ko'p vaqt. 3 ta uy qurish kerak, bolalar. Internetim yetsa bo'ldi. Internet 30 gigabayt oladigan video chiqib qolsa bo'ldi. Pishdim. Tugadi. 1 oylik. Internetni endi 8 7 marta bugun. Yo'q. 7. 7 7. 2 kun, 2 kun oldin, 3 kun oldin hisob berganda. 5 aprelgacha kutishingga to'g'ri. Men o'zimni yuzimni ko'rsatishim uchun nechta obuna so'ray? 2000. Yo'qman, yo'q, nimcha kam? 2000 nimcha kam. Men yuzimni o'zi ko'rsatmoqchi emasman. Hop, ko'ramiz endi obunachilar. Videoni ko'p odam ko'rmayapti. Ashta. Kam u. İşte. Voy, sigir yo'qol. Voy, molxona olib kelibdi. Ferma olib kelibdi. Nima sen paydo qilyapsan deyman. Men seni yayinda va invisible potion ichib olganimni. Ma, imo tovuqda ko'z yo'q. Qanaqa uyqulayapsan? Вообще. Вообще. Ko'rib qolding, iflos. Men potion ichdim. Invisible. Qaranglar, bolalar, ko'rib qolibdi. Aldayapti. Ramazon oyida izlab keldik degan Ramazon oyi aldayapti. Yo'q. Men aldoqchiman deb. Ramazon oyida alda bo'lmaydi o'zi, bolalar. Bu aldayapti. Men esa Gunohkor. Gunohkor. Men uyimga peshib qo'yaman, bo'ldi. Men bilmayman. So'qotib o'tirmaysan. So'qotyapman o'zi. Hozir Bu hali Minecraft-ku. Minecraftni ham so'qotsa bo'ladi. To'g'ri. Lekin Mod kerak, bola, mod. Bu Minecraftga men uchun mod tushmasa kerak u. Mod umuman tushmaydi. Вообще tushmaydi. Axir bu Qachon 1.5 versiya, 1 atiga 5. 1.2. 5. Ay, 2 deb. Sizlarga bu Minecraft agar yoqsa, yoqib bo'lgan bo'lsa, ey jim tur, tur. Agar sizlarga bu Minecraft yoq bo'lsa, faqat bu internet bilan ulashar ekan mana. Internet yoqasizlar, точка ni yoqasizlar, serverga ulanar ekan. Tushyapti? Yo'q, tushmayapti. Yo'q, menda. Yo, jiddiy qolib tushiga. Munchog'i quyosh. Agar sizlar mana shu menga yoqib qo'ygan bo'lsa, yo'q, Telegram kanal ochmaganman. Ochasan-da? Ochishni bilmayman men. Telegram kanal ochganman, lekin Ochib beraman. qilish bilmayman. Ha, jim tur, tur. Xullas, qanday yuklashni anaqa qilsanglar, men sizlarga o'rgataman. Mana shu videoga 20 ta like berishinglar. Kam so'rayapman, atiga 20 ta like. Ye, kechqurun tushyapti. Krevatni uyim ichiga qo'yaman man. Axir men krevatni uy ichiga qo'yaman. Sendan ko'chirdim. Lekin qaraganim yo'q. Kechqurun tushmadi ya Abdulloh. Rossiya. Nima uxlamayapti? Ha, bo'l, uxlay meniki, uxla. Nima poylaysan, iflos? Poylaganingni ko'ryapman. U tepaga chiqib olib. Poylaysan, a? Poylayapman. Ammo bilib qoldi, sezib qoldi. Bilib qoldi, sezib qoldi. Ye! Yo! Yo! Men kreditdaman-u. Narsam sindirsam tushmaydi-yu. Lekin kravatni tushirdim, kravat tushdi. Mana yerda turibdi. Men bilaman. Tushmasdi-yu, nima bola ko'rasizlar? Bu Minecraft mo'jizaviy Minecraft. Agar sizlar tortmoqchi bo'lsanglar, 20 ta like beringlar. Yo'q bo'lgan bo'lsa-da endi. Unchalik yoqmagan bo'lsa kerak. 1.26 ni ko'chirishni o'rgan. Ha, rostmi, 1.26 ni versiyani ko'chirishni o'rgatdim. Agar mana shu yo'q bo'lsa, kommentariy yozinglar. Qaysi birini ko'chirishni aytaman. Ya'ni aytasizlar kommentariy. 1.26. Agar 1.26 desanglar 1.26 ni, agar 1.5 desanglar 1.5 ni bolalar. Ya cho'chqa mayerda. Cho'chqa. Voy, yo'qol, qarama kasofat, qarama, iflos. Ye, ya ko'rib qolmadim, ko'rib qolmadim, qo'rqma. Qo'y davay. Voy, qarama. Kasofat. Matulloh. Halidan beri eshik topa olmayapman. Eshigini bir sekundda topa oldim. Bo'l, topdim. Yo'q, u men eshik topdim. Yo'q, bu qanaqa eshik? Men eshik topdim. Piksellar yo'qmi bunda? Piksel, miksel degan narsaga qarab. E, bor ekan. Qani nechta ekan? 50 ta ekan, bolalar ko'rasizlarmi? Eshik po'choq ekan-u, lekin Minecraft o'zi zo'r ekan. Nima qilsam bo'p tashlaydi. Ye, O'rtaroq qilish kerak. Sen hamma narsani qanaqa Sen qarayapsan-a, iflos. Voy, Matullo. Men tugatdim qarashni. Men ko'rib oldim yarmini. Ko'rganim bittasi ko'ringani yo'q, rostmi? Bitta, men hozir kelaman. Qayoqqa kelasan? Po'shinda qani? Bilib qoldik bolalar, po'shin deyapti. Sen baqirib o'rtacha aytsam, keyin sizlar yetib eshitilar ekanda. Ruslan shunaqa ekan bolalar. O'tirib olamiz. Qo'yamiz. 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 Berkinash Qo'yamiz. bunaqasi ham ko'rmasdi. Ko'ryapsan nima meni uyimni? Inglizmi bu? Ingliz bir manimcha. Ha? Nima? O'zi nima u? Qanisan? Nima? Nima? Qani ko'rinmayapti-yu? Invisible potion yo'q ekan. Voy, seni nikini uni anovi chiqmayapti. Qisqasi, bo'pti, men uyimni ko'rmas bo'lib turib ko'raman, chunki men ko'rib qolsam ham menga minus. Ha, bolalar mana. Qarang mana bezamoqchiman endi mana portal qurdim. San ko'rasizlarmi? Mana. Portal ichiga kirib ketib qolmay. Men ko'rmayapman. Sen ko'rma, sen ko'rma, sen ko'rishing shart emas. Shunaqa damlama bo'laydi. Kechqurunda ko'rib yuraman. Hamma yoq yop-yorug'. Yomg'ir yog'ganini bilayotgan bo'lsang. Yomg'ir yog'yaptimi? Yan tomonda yomg'ir yog'yapti. Давай menga dekoratsiyaga narsa kerak bo'ldi. Dekoratsiya axir bu, dekoratsiya. Dekoratsiya. Yo'q, dekoratsiya, Ha, mana topdim. Men olgan blokim olganligiga olginligiga ga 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 ga. Nima deyapsan? Oyog'ini osmondan qilib qo'yaman deyapti. Xo'sh, mundak, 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 mundak va mundak, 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 mundak. Vau, zo'r turdi. Ko'ryapsizlarmi, tayamni ko'payapmiz. Yo. Nezini daraxt qo'shmagan ekan bu paytda. Yo, bana Bobomurod nima bo'lib ketdi bu yer? Va daraxt tez o'stiradi, yon bormish. Mana shunday bo'lamdi? Bo'lmasin-de. Ko'ryapsanmi, zo'rman-da bolalar. Вообще zo'rman boru. Buni keshaytirib qo'ysa bo'lmaydi ya buni aytgancha. Voy. Po'choq ekan unda bolalar. Qo'ymasak ham yaxshi turibdi. O'ylayapsan, men bilyapman. Yomg'ir yog'yapti, sovuq bo'lyapti tashqarida. Pero. Pero. Mana sana mana qilib Keraksizlarni olib inventar solib turamiz. Bundak, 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 bundak. Hammasini solardim u. Nima kerak lekin. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Bedrock bor ekan. Bedrock yo'q. Bor. Men nima qilmoqchi edim bolalar, eslatib yuboringlar. Xo'sh, nimalar qilib tashlamoqchi edim? Azoblash xizmati azoblayapti. Azoblash xizmati azoblayapti. Qarta yonmayapti. Ma. Qarta yomg'irni to'xtatish kerak, vaqtlar qarta yonmas ekan. Tepaga qaraginda. Nima tushyapti? Nima tushyapti? Men otyapman. Nima? Yo'qilmayapti qarta. Tashqarida qilmadi. Tashqarida qilishim kerak, uxlab. Ichkarida meniki yondi. Jinni? Kechqurun tushgan yo'q hali. Kechqurun tushib bo'lgan. Kechqurun tushibdi. Eshik ochiq qolib ketsa, sovuq kiryapti. Bo'l. Bo'ldi, yomg'ir ham yog'mayapti. Ma yana qor yog'adi. Endi yomg'ir o'rniga qor yog'adi bratishga. Portalim yonmas. Yonmas portal qurib qo'yding. Ko'rasan, tepadan qor yog'yapti. Ati, qor yoqmaydi. Hammadan yonib ketyapti. Yonib ketyapti? Hozir portal chiqilsin deyordim. Totmayman. Million. Bunaqalarni to'xtatyapman. Nima? Bundan hech narsa yo'qolmaydi. Ye, portal yo'qsa, qayta anaqa bo'lmaydi ekan. Yo'q, men hamma narsam kuyib ketyapti. Yordam, pajar. Men qanday boraman, jinni ko'ra olmaysan, ko'rib boraman. Pajar. Yo'q, hamma narsa kulib tashladi portalni. Yuvib olamiz o'g'lim. Pajar. Men ko'ra olmayman, ko'rishim uchun aqlish kerak. Yo, yana yonishni boshladi. Hozir qo'yuvdim. O tezlash, men o'zi qurib bo'ldim. Video o'zi 20 minut bo'ldi. Bitta uy quryapmiz. Ikkita uy quraylik deyapman o'shaning uchun. Bola ikkita uy quramiz. Men azoblash xizmati azoblayapti. Ular bo'l tezroq, men o'zi bitirdim. Men yerim yonib ketmaganini hozir sen bitirib qo'yardim. Nima qo'ymayapti? Yo, men so'rma. Deb aldaysan. Yo'q, meni uyim. Ha? Yonyapti uyim. Yo'qma, yo'q. Bitta dona olomni deb butun boshli armiyani yondirib yubordimu. Xo'sh. Ye, yana yonishni boshladi. Toza havo deganlari mana shu bo'ladi. И Endi uyimni qayta topishim kerak. Uyimni hammasi yonib. Bo'ldi. Tomi hali ham yonyapti. Soat qo'yapman. Bo'ldi, men bitirdim. Xo'sh, bo'ldi. Buni bitguncha video to'xtatib turaman, lekin uy bitgandan keyin yana boshlayman. Obunachilar, bitta yomon narsa bo'lib qoldi. Atiga mana shu bitta shu uyni quramiz ekan. Keyingi qismga 3 ta uy quramiz u. 3 dan 2 dan uy quramiz. Keyingi qismga 20 ta, hammasi 20 ta like so'rayman. 20 ta like bersanglar, ikkinchi qism chiqadi. Ikkinchisida ikkinchi uyni quramiz. Ikkinchi uy qanaqa bo'lishini bilmadik. Endi solib qo'yganman, shu mir saqlanib turadi. Keyingi haftaga yoki ertaga chiqsa kerak-ku. Yana bilmadik, a, voy. Nima deysan? Degan daraxt bor menda. Ey, a, nima deysan? Ertagami yo indinga ham chiqsa kerak a? Indinga nima? Ertagami? Ertaga yakshanba-yu bolalar. Bugun shanba. Ertaga agar qiz bolalar ko'rayotgan bo'lsa, 8 mart bilan tabriklab qo'yaman. Tabrikla, давай, tabrikla. Tabriklayman bu. Tabriklayapti. 8 martga. Lekin qattiq qabul qilaman. A? Sigmaman baribir. Bo'ldingmi? Qayoqqa qo'yasan? Ko'rib bo'lma, u men tarafga o'tma. Men tomonda emasman. Sen Ye, nima bu? To'g'irlash kerak bu ekkanlar. Ha? Bitdimi? Ozgina bor. Bolalar, mana bo'ldi. Tepaga chiqdik. Men ekin qarama. Qarama. Va birinchi tosh qaychi qog'oz o'ynaymiz yana. Birinchi tosh qaychi qog'oz o'ynaymiz va qishloqqa yo'shaman. Kim birinchi uyini tekshirishga? Давай. Tosh. Ye! Tushib ketib qoldim. Chiqyapman. Давай, tosh. Qaychi. To'xta. To'xta. Tosh, qaychi, qog'oz. Ye, yana давай ketdi, yur meniki teshib. Avval hamma yoqni qarab ol, ichiga kirishdan oldin demoqchi edim. Ye. Ye, qayoqqa ketding? Qayt orqaga. Nezi ketib qoldi. Qayta, qayt orqaga bo'l. Ye, nezini sikala. Qayta. Parta oldinda-yu. Yo'q. Oldinda portal yo'q. Ye, sindirib qo'yibman portalni. Hozir yoqdim. Buni qurishim kerak boshqa. Yo'q, bo'ldi, yoqdim. Yaxshi, sen ko'rib berasan. Mana u, mana portal turibdi-yu. Qani? Mana, Yo'q. ana. Ko'rmas portal. Давай. Portal. Portal. Ye, portal ko'zing ko'rinadi. Ko'rasan, yotoqda ko'ryapsanmi? Gullar qo'yib qo'yganman, dekoratsiyaga mana barglar. Voy, ey, Tamam oldim. bo'l. Tamam. Ye, uchta. O'zing yotaman dumalab. Dumalab, dumalab yotaman. Juda sasib ketdi. Osirvordim. Давай, ketdi. Nima? Nechi qo'yasan? Mana nima? Ye, Ye. ochi. Men ham bilmayman kim qurgan. Qara. Obuna bo'linglar va like bosinglar, iltimos. Ana. Albatta bolalar, obuna va like bosinglar. Bu reklamaga bolalar, reklamaga. Anaqa yemaydi. Reklama qilasan. Yo'q, o'zim reklama qilganim yo'q. Ye, nima buzding blokni? Ketdik, uyin. Nechi qo'yasan, nechi qo'yasan meni uyimga? Men o'zimni taxminimcha, Yo'q, zombi yonyapti. Nechi qo'yasan? o'zimni taxminimcha 8 qo'yaman. Taxmining emas, o'zing. 8 u 2. 8 u 2 10 danmi? 10 dan 8. Meni daraxtim yeb ketdi mol. Bo'pti, obunachilar, sizlar meni uyimga nechi qo'yasizlar? Nechi bor ko'rdinglar? Ye, skelet. Ha. Iflos. Nima? Nima bu? E, stolda nima kompyuter qo'yib qo'ymasdan, kompyuterimga o'tirardim. Nima kitob qo'ymoqchi? Hep kitob pastga qoldi. Voy, ye, nima bu? Nima bu? Man yer olmasi. Ye. Nima? Menga ham obuna. Menga ham obuna. Albatta. Albatta, mana bunga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Ekranda chiqarib turadi, ekranda. 10 million marta chiqadi. Ketdik, endi xayrlashamiz bolalar bilan. Demak, xayr bolalar, sizlar bilan Gaming Uz va Jigarello bo'ldi. Olmoslaring qani? Baho qo'yib. Bor. Men bu uyga undan 9 beraman. Zo'r chiqibdilar. Lekin kompyuter qo'yganingda undan 10 berardim. Modimam, mod bo'lsa qo'yardim. Oddiy kompyuter qilsang ham bo'la oladi. Demak, oldinda tur, xayrlashamiz obunachilar bilan. Obunachilar, agar menga katta bal qo'yasanglar, xafa O'y, meniki manaqa turibdi. Unaqa turmayapti. Ekranga qara deyapman. Ekran qani? Mana. Chirog'imga qaramadingda? Va ekranga qara deyapman. Mana ekran. Qara ekranga. Chirog'imga qaramading. Qara obunachilar, mana chiroq qarab Chekka qara. turibdi. Ko'rdim mana obunachilar. Yo'q akam. Ekranga qara deyapman. Ekranga qara, ekran. Ha. Ekran. Boshqa ish meniki, boshqa ish turibdi, unaqa turmayapti. Ey, xayrlashamiz, ey, obunaqa tugaydi hozir video. Men shunaqa qilishim kerak. Yo'q, ekranga qara oddiy, menga qara, menga. Ha. Menga qara oddiy. Bunga emas, ekranga mana bunday qilib qara, ekran mayadi. Ana ko'rasan, ana ekran mana yoqda. Bola ana. Hay, ikkinchi qismini chiqishinglar uchun, ikkinchi chiqishinglar uchun, ikkinchi qismda chiqishini xohlashinglar uchun 20 ta like beringlar. Agar ikki bir tosh 26 bersa ham mana shu Minecraftni yuklab video qilishim uchun unga ham 20 ta like, hammasi 20 ta like. Mana shu videoga 20 ta like beringlar. Bo'ldi, sizlar bilan Gaming va Jigarilo bo'ldi. Xayr bolalar. Qanisan? Qanisan, voy? Hop, xayr deb qo'y. Ya, xayrlash bo'ldim. Sen xayr demading, men xayr dedim. Давай, ke. Qara shu yerga. Men kibrello deb yozaman. Nima kibrello? Ha, xayr de. Ha, o'ta shu yerga. Men xayr do'stlar, sizlar bilan Jigarello yoki Kibrello bo'ldi. Mana bu nima deyardi? Po'q, yuruvchi po'q bizga yordam berdi degan. Xullas bo'ldi, xayr bolalar. Ye, mana uyim yerini bizga to'g'ri. Qaysida? O'zi kiyiming kesaman. Xayr bolalar.